Bugungi videomizda biz horror o'yini boshlaymiz hozir. Mana buni qaranglar. Nima bu? Bizga telefon qiladigan bo'lsanglar, mana 88 237 20 Qo'shyapti man. Nomerga ana telefon qilaverasizlar. Qochinglar, och. Qoch, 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 qoch. O'ldi. O'ldi. O'ldi kelaqas. Uni yuzini ko'rmadik-ku hali. Ha bo'ldi, davay chiqaverdik. Chiqaveraman. Hozir yana qo'lasa qochaman. Ko'rdinglarmi oyog'ini? Qoch, qoch, o'ldi, o'ldi, o'ldi. Uy, qo'rqinchli. Qo'rqinchli bo'lmasa bular. Shu bolalar shu mehnat qilib o'ynayotganimizda bitta obuna bilan like bosib qo'yinglar, sizlardan nima ketdi? Barcha qo'rqinchli, bu azoblanamiz bu o'yin qiynalib. Yutishga harakat qilamiz biz. Agar yutolmasanglar obunasizlardan. Mayli. Voy. Mushu chiqaveradi buni yuzi. Bu xotali nimaga chiqaveradi? Bilmayman. Qanaqa o'yin bu? O'zi qo'rqinchli ekan-u. Biz bu o'yinda yutsak, obuna va like bosib qo'yinglar. Ikkinchi qismi ham обязательно chiqazamiz. Bo'ldi, biz o'ldik. Yangi o'yin boshlaymiz. Mana isqirtvachi o'ldirdi bizni. Yo'q. Please, iltimos. Endi mana bolalar boshqa o'yin boshlaymiz. Просто bu o'yinda biz mashq qilmadik, endi o'tkazdik. Keyingi o'yinda ikkinchi o'yinda PUBG o'ynaymiz. Uchinchi o'yinda Roblox o'ynaymiz. Tekin Roblox olishni o'rgataman sizlarga. Agar sizlar chatingiz ochilmagan bo'lsa, chatinglar ochib beraman. To'g'ri, reklama chiqib qoldi. Привет, доброе утро. Do'stlar, ana u video chiqib qolganda shunga sal stop turib deyman. Mana bolalar ikkinchi qismini ham boshlaymiz bolalar, mana. Davay, o'ynaymiz. Buni nomi Momo. O'tkazadigan bo'lsalar o'tkazaveringlar. Mana mashinadan tekin Robux olsanglar bo'ladi. Qaranglar. Buni o'tkazasizlar. Mana bugun o'tkazdim buni. O'shani bosib turganimda Robux rosa berdi. Qaranglar. Ko'rdinglarmi? Shuni sizlarga tavsiya qilaman, o'tkazib olinglar. Ikkinchi qismi ham tugadi bolalar. Endi PUBG o'ynaymiz. PUBG. Ko'rdinglarmi bolalar, qo'rqib ketmanglar bunaqasi, hop. Bizga shu chiqib qolganda yomon qo'rqib ketdik. Biz ham o'tkazamiz hozir. Birinchi qismini olamiz sizlarga. Sizlar uchun olyapmiz. Obuna bo'lib qo'yinglar. Bittagina obuna biz uchun dahshat ko'p mehnatimiz. Katafonaman. Iltimos bolalar, obuna bo'lib qo'yinglar. Kuchayib ketsak, keyingi yuzimizni ko'rsatib boshlaymiz. Yuzimizni ko'rsatib video qo'shib boshlaymiz. Bolalar, sizlar biz uchun Mana ikkinchi qismini boshlayapman. Kelib, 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 kelib. Do'stim kelmayapti. Ko'rdi mani. Sehrgar anavisini qildi. Keladi. Kelmaydi. Do'stlar, uchinchi o'yin o'ynayotganimizda bitta like bosib qo'yinglar. Obuna va like bosib qo'yinglar. Mehnat qilyapmiz-u. Iltimos. Bo'ldi, endi bu o'yin anada ana ketdi. O'shani o'rniga videoni to'xtatib, kubok qo'yib yuboraman. Bo'ladi, do'stlar. Unda дух imiz yetmor, o'rta o'ynama deyapti. Bolalar, shularni Ko'ryapsizlarmi? Mana shunaqa. Kubokda hozir biz video olamiz. Agar bittasini o'ldirib qo'ysak, sizlar bizdan like. Hozir sizga eng zo'r narsalar ko'rsatamiz hozir sizlarga. Qaranglar. Hozir tortgan o'yinimizni ko'rib ko'ramiz. O'ynab ko'ramiz mana. Mana bular nomi. Ana mana nomi Kamla ekan. Ana ikkinchisi hozir o'tkazgan nomi Xorul Kal ekan. O'tkazsanglar, o'tkazib yuboringlar. Dahshat zo'r o'yinlar. Sizlar uchun obuna bo'lib like. Qo'rqsanglar obuna bo'lasizlar. Qo'rqmasanglar like bosasizlar. Agar вообще qo'rqmasanglar kommentariyaga. Вообще qo'rqmasanglar kommentariyaga bosdim deb yozib qo'yasizlar. Qo'rqmadim deb yozinglar. Biz yangi akkauntdan boshlayapmiz. Shuncha mehnat qilayotganimizni bitta like bosib qo'ying, iltimos. Biz o'zbekmiz, faqat o'zbek yo'q ekan. Значит, biza Koreya qilamiz. To'g'ri. Sana boshlaymiz endi o'yinlarni. Telefon qilib ko'ramiz. Nega bosilmayapti? Ha, вот. Hozir bolalar reklama chiqib qoldi. Iltimos, ozgina chiqib turinglar mana. Mana, вот ko'ryapsizlarmi, reklama chiqib qolyapti. Qaranglar. Nomini aytdim. O'shanda telefon qildi. Bo'ldi. Mana uni bosasizlar. Bunaqa o'rnatishni boshlasizlar. Yo'q. Instagram ekan. Buncha video chiqaveradi bunday. Mana Xitoy tilini bosasizlar. Ana, chiqadi hamma yoq. Silindirma Azebolt o'yinni bosamiz. Mashina telefon qilib ko'ramiz. Bolalar. Hozir reklama bo'lmasin, bolasizlardan reklama chiqadi, gapirib tashlanglar. Sizlardan ko'rsanglar obuna, qo'rqmasanglar like, вообще qo'rqmasanglar mana bola ham qo'rqyapti. Komment yozasizlar. Mana bitta ko'ringlar, mana. Mana. Voy, bizni yuzimiz qirim qoldimi? Ya, yo'qolib, ana belo ekan, rostdan bo'lgan. O'chir. O'chir. Ko'rdinglarmi? Qo'ng'iroq qilaylik-da, uchburchakka. Ko'rdinglarmi, bolalar, Slendermanga chiqaramiz. Agar reklama bo'ladi, o'rtoqlar, aytinglar. Uy, odam turibdi, biz ham o'tkazamizmi? Davay. Yo'q. Undan battar qo'rqinch bor. Ey, o'chir! Jannat telefon qildi. Ana bola. Mart. Ey, ana. Uchburchakka qo'ng'iroq qil. Zebolt. Zebolt o'rniga telefon qilamiz. Dasturimiz Slenderman bor ekan. Jack ham bor ekan. Skip Wow, Scary ham bor ekan. Bolalar shunaqa ko'p aniqlayotganimizni bitta obuna bilan like bosib qo'yinglar. Kommentga bosdim deb yozib qo'yinglar. Iltimos bolalar, mana shuncha vaqtimiz ketyapti sizlar uchun. Ana. Mana bolalar, uy. Yuzingam sani turqing. Shin yursin, yurib yursang bo'lmaydi seni. Noshchakka. Uchburchak marchga qo'ng'iroq qil. Mana unaqa. Bolalar. Hogi voy. Hogi. Freddy Fast Fred ham bor ekan. Jinni xir bor ekan. Derek Michael Kushner bor ekan. Sally bor. Oy. Bo'ladi, mana telefon qilamiz, qaysiga telefon qilamiz? 96 mi? Komment yozib qo'yinglar. Qaysini telefon qilamiz? O'zi qo'ng'iroq qilyapti. O'zi telefon qiling. Kim bu? Let's talk, no, it's not up for Ha, bu ana. You control my life. O'zi qachon bitta bo'lgan? Keep telling me to shut it. Ular o'xshamagan, ayt, komment yozib qo'yinglar, o'xshamadi deb yozib qo'yinglar. Ha, bela. Uyatsiz. Bo'ldi, PUBG o'ynaylik. Kim birinchi o'rinni olsa o'sha yetadi. O'chirib qo'ydim. Ko'timlarni chiqarib yuboryapti. Ular yo'q ekan. YouTube'ga qo'yaylik endi. Bir pozitamiz. Yana qo'rqinchliroq bo'ladi. Yomon qo'rqish boshladi. Chiqqanimiz ochib turamiz yoki? Meni qo'yamiz YouTube'ga. Boyagini YouTube'ga qo'yib yuboraylik. Bo'ldi, YouTube'ga bos YouTube. Chichqoq. Kovlan burni. Og'zingga beraman. Qani? Ya, video.